Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Flixus. Короче, jigarlar, bugungi videomizda biza tugma bossang portlaysan challenge'ini olamiz. Qani, ket. Haterjon, salomlashing. Assalomu alaykum, sizlar bilan hater Miss. Короче, tugma bossang portlaysan o'ynamiz. Bosma, jinni, hali bosma. Hali просто bosib ko'ribman. Bosib ko'rma, bang'illab bosma. Короче, boshlaymiz, to'xtab tur, boshlaymiz. Короче, jigarlar, biz chingolchuk o'ynaymiz. Hayotda o'ynaymiz, birga o'tiramiz. Ke. O'tir. To'xta, Don Don Ziki o'ynaymiz. Ke. Kim bo'lsin birinchi? Don Don Ziki. Bulla. Короче, birinchi Haterjon bosallar. Bosing bittasini. To'xta, to'xta, tushuntirma. Bo'ldi, bosding. Короче, bu challenge'imiz haligi 3 ta narsadan iborat bo'ladi. 3 ta bosqichdan iborat bo'ladi, ochkali bo'ladi. Kim yutsa, o'sha bitta ochko oladi, bo'ldi, shu xolos. Endi men bosaman. Так, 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 what the hell? Bo'ldi, давай. Yo'qmi? Portlamadim. Так, siz. Portlamadimi? Yo'q. Hadi. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Portlamadi. Portlamadi yana. Portlamadi. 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 Portlamadimi? Bosib chiqish hammasini bir tarafga olib. What the hell? Короче, mani jinniligim tufayli Haterjon yutdi bu challenge'da. Nimaga ham hammasini bosaman, ha, jinnilik qilib. Короче, bunda Haterjon 1 ochka, menda 0 ochka. Boshidan boshlaymiz, короче. Ikkinchi raund. Game over. Короче, jigarlar, mana ikkinchi raundga ham o'tib oldik. Birinchi raunddan kishi 1 ochka oldilar, menda 0 ochka. Qani boshladik. Men endi birinchi bosaman. Tak, men bosdim. Yaxshimi? Yaxshi, portlamadi. Bosdim. Bosdim. Bitta joy bosdim, yana har xil joyda bosing. Mana har xil joyda. Unda bundoq qilaylik, bosgan joyingni buzib tashla. Qiyshiq turadi-ku, baribir joyda bilinib turadi-ku. Bo'ldimi? Men endi 3 ta buzilmasanchi? Mana. Bo'ldi. Bosdim. Ikkinchi raundda men qoldim. Toza omadlimanda. Voy. Bo'ldi, 3-raundga o'tamiz. Unda ham yutib qo'ysa, demak, u birinchi N1 unga отдельно rasmiyasi beraman N1 degan. Bo'pti, короче, 3-raundda ko'rishguncha. Mana Haterjon, siz ham ikkinchi o'rinni oldingiz. Toza omadli bo'lish kerak-da. Bitta qishloqni ovozidan o'xshatib qo'y. Salom obunachilar. Короче, mana qishloqimiz bizni o'qishim ham akkauntlarini описаниеga qo'yib qo'yaman, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kommentariy va описаниеga. Короче, siz bosasiz, bosing jigar. Yo'qmi? Yaxshi. Buzib tashlashdi. Ha, bo'lish kerak. Давай, siz давай, давай, давай. Yaxshi. Yaxshi ekan. Qani? Yaxshimi? Yaxshi. Xo'p. Birgami? Yaxshi. Xo'p. Yaxshi. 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 Toza omadli va toza. What the hell? Obuna va like tugmasi esdan chiqmasin. Bunda o'zimizni hater jonimiz g'abalaba qozondi, короче. Mayli, keyingi videomizda ikkinchi qismida, buni ikkinchi qismini dahshatidan qilamiz. Obuna va like tugmasini bosib qo'yinglar. Jigarlar, bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Umiddaman. Bo'pti. Birinchi o'rinni oldi hater.